Qarang, xo'p, sizga buni sirrini hech kim aytmagan. To'g'ri, siz uchun pista quvvat dori, boshqa. Ey o'rtoqlar, bu miyani davosi. Miyani haqiqiy davosi bor-ku. Sizga buni aniq aytishmagan. Ibn Sino nima degan bilasizmi? Miyani ichki tizimini uyg'otib, quvvatga to'ldiradi. Miyani o'stirishga, miyani boqishga eng katta vitamin, tabiiy vitamin mana shu narsada bor, do'stlar. Millionlarga bolangizni davolatib yuribsiz, lekin aslida miya bilan yurakni haqiqiy dorisi bu, do'stlar. Haqiqiy. Lekin buni to'rt xil mizoj bo'lsa, to'rt xil tabiatli insonga to'rt xil munosabatda ichish mumkin, do'stlar. Buni ham o'rgataman. Oxirigacha ko'ramiz, layklardan ayamaymiz. Xo'p, serjahl, tez harakat odam sut yoki qatiq bilan yesa juda ham yaxshi bo'ladi. Tez harakat qiladi, jahli juda ham uzoq bir jahl qiladigan odam, нервный odamlar buni sut yoki qatiq bilan tuyib turib iste'mol qilishni tavsiya qilgan do'stlarim. Biz ham tavsiya qilamiz. Agar ortiqcha vazn, bosh og'rig'i, uyquchan odamlar, bo'shashgan odamlar bo'lsa, buni asal, dolchin yoki zanjabil bilan aralashtirib yeyishni tavsiya qilamiz, do'stlarim. Uchinchisi, ishchan yoki jismonan sust, ishga boradi, lekin jismonan sust, tez xafa bo'luvchi jizzaki odamlarga, ko'p o'ylaydigan odamlarga buni limonli iliq suvlar bilan yoki oddiy pistani tuyib turib iliq suv bilan yutishni tavsiya beramiz, do'stlarim. Judayam mo'jizasi yuqori bo'ladi, shifo Allohdan. To'rtinchisi, yurak urishi judayam tez, hayajoni yuqori, tezda hayajonlanib ketadi, energiyasi zo'r, lekin ammo tinchligi yo'q, yuragida, miyasi tinchlanolmaydi. Bunaqa odamlarda pistani limonli suv yoki na'matak choy bilan qo'shib turib aralashtirib ichishni tavsiya beriladi, do'stlarim. Ko'ryapsizmi, do'stlarim, pistani qanchalar yuqori sirlari mavjud. Shifo topinglar, gazini bosinglar, omad.